Sherbek. Ha, bo'ldi, 300 demak. Ha, bo'ldi. Yana bitta Akkamo. Akkamo. Aynichi, voy bola, endi. Ha, yelkangda bu. Bo'ldi endi. Bo'ldi. Ha, mana. Azim polvon Jumabozor, Umurzoq polvon O'roqvoy jerdan. Ye. Voy sherga. Voy sherga. Ko'tarib chiqib kelaman men. Ikkovchi qani 200 ming so'm. 100 ming polvonlar zoti. Keling. Kelishib chiqdimi? Kelishdi ular. Aynan turma polvon. Nima bo'lyapti Urxon? Endi. Ha. Nima gap? Bel olasan. Halol. Halol, halol, to'g'ri, to'g'ri. Ikrom Shashikni jo'ralari nomiga bir sarkit choy tayyorladi. Jo'ralari. Bashar dugonasinikida ekan, shuni topking, shundida. Hozir anov kelibdida, katta xolamdan ko'ylaga Keyin ham hoji onam bir o'zi. Boboni hurmat qil, boboni. 90-yillar. Kurash nima bilan? Yiqitding, a? Mana shu maktabda usti haligi 11-sinflarga qo'yilgan Faqat bir sarka. Nima deydilar? Kim kurashmagan, kim qoldi bu yerda mehmonlardan kurashmagan? Ha? Kurashmaganlar qara. Mana qani mana boshqa turay. Kelar qani mana shunga 70 mi? Ziyodmi? Vietnam bosh o'zan qo'yaman bitta gaz pulini keyin 50 ming quruq. Hali bu nima bo'lmasin, quruq bo'lmasin. Gaz plita 50 ming usti. Bir, ikki, uch. Oqsoqqanga o'xshaydi, ha? Mana shu o'rtaga qani tez bo'linglar, tez tez. Boshqa makon kerak. Bu yerda hamma biladi o'zi. Ha, qo'l ketdi o'zimni. O'rtaga birinchi, ikkinchi, uchinchi turoq polvonlari. O'ziga chiqdi anavi. Kim? Jig'layib, Qani Samarqand polvonlari. Qo'li tamom. Samarqand, Samarqand. Hey, Muhammad kelyapti, Botir Salomon kelyapti. Bilmadim. Ana yana aynaldi dedi, ana. Ay birsa ular aynaldi. Kelasizlarmi? 259 mashinasi mehmoningizda. Qora Jenter. Ha? Buni chaqqon bola ekan, Ha, oq chaqqan ekan. Oxirida ko'ramiz, lekin bu baquvvat. Bo'ldimi? Tovoq polvonlar qolmadimi? Tashqarida. Voy, undan keyingisi mana yerga ham kelsin. Mayli, mayli. Qo'yma, shuni qarab. Ko'rdingmi? Polvonlar, mayli surish bo'ladi, davomiy sifatida polvonlar to'xta degandan keyin to'xtaydi. Oldi bilan tushganda ko'tarib surib ketmangizlar. O'sha bo'lyapti belli. Men hech kimga belimni ochmayman deb. Polvonlar, Ro'zboy hoji akam hozir maslahatda to'rtchilik ichini olishayotgan polvonni hammasi Samarqand bo'lyapti, Qashqadaryo bo'lyapti. Hakkari kutib olsa kumushli qat'iy nazar. Ikrom shashlik elga beraman degan o'g'illar. U ijozat emas bu. Kim bo'lsa qat'iy nazar. Avtomobilni o'tkir emas kurashtiradi. Keyin joylab polvonga bitta chiroyli tayoq bor o'rtoqlar. Hozir ham Temurxo'ja Arslon polvon bo'lib poytaxtdan kelgan. O'lmas, tortishma, o'lmas. Hakaming bor. Bilaming, tortishma. Tortsa chiqarib beraman qo'polg'ay. Nima bo'lyapti? Zarib ta'minlar, nima bo'lyapti? To'g'ri ikkita emas. Xudosi bilan bir tomonga bir emas. Ro'zboy hoji akam qachon komanda bersa kurashasan. O'tir. Spor qilmay olgan spor qilib bo'lmasin. Abdurahmon Mo'ljallab 50 ming yana to'yini qilyapti, boya ham bir duo olgan ekaning. Shu yilga yana bitta chiroyli kurash qilib beraman. Bir qo'chqorday o'g'il bersa, nevara bersa menga deb yana 50 ming pul qo'yyapti. Bir duo qilaylik shu kishini yana omad. Shu kishiga bir qo'chqorday nevara bersin, mana shu yilga chiroyli qilib kurash qilib bersin. Ana o'rtoqlar, Samarqand viloyati Qozdarg'on tumani Qorasuv mashaldan Sardor Bo'lomurod o'lmasga jazo berildi. Hakam haq. Qaraymiz, ali jazo. Jazo bermasa birorta ag'aylar sidirni premdan yiqitib bilmadik. Jazo muqarrar ag'aylar. Xalq olomon lekin ahmoq emas, barini tomosha qilyapti. Marhamat Sardor. Marhamat o'lmas. Qaysi biriga yiqitsa bizga hoqing kerak emas. Bu alini maydoni. Ikrom shashlik bugun beraman degan. Ko'ryapsan, mana bu sarkalar ham har bittasi 20 kilodan. Bu shashlikka tayyor. Ana jazo. Hakam. Hoji aka e'lon qilasiz, keyin tilingiz ko'p qizil. Ro'zboy Hoji akajon. Firdavsi o'lmas, sizlar ham g'ayrat qilasizlar. Ibrohim Abdurazzoq polvon ishda-ishdadan ko'ryapmiz. Keyin yana polvonlar zikr etilib yonimizga keladi. Ro'zboy Hoji akam e'lon qiladi va hakamlariga beradi. Albatta avtomobilni O'zbekiston chempioni O'tkir Nigmatov kurashtiradi. Elning faxri. Shu O'raxo'jar eliga o'ynar bitta guldirak qarsak qilsa 4 ta chempioni bor. Ikrom Nurullayevich, O'tkir Nigmatov, Temir To'rayev, Aziz Numonovich. Yana bir guldirak qarsak. Ey rahmat bo'lsin. Ikrom shashlikka qarsak qilsam suyulib ketadi, hozir toyni qo'ymay qo'yadi, indamay. Marhamat. Adolat bo'lsin, adolat. Yiqitish, yiqilishni ko'raylik. Shuncha masofadan keldik, baring Telegramga chizasan. Samarqandga borsak, bakoylar o'tadi, bakoylar bitadi. Birovning haqqi bakoyga kerak emas. Bakoy degan ro'zg'ori bor. Oralar chiroqlar farqini biladi bari. Ana o'lmas polvon Qashqadaryoning polvoni. Mana polvoni turib turibdi, hakam qo'l ko'tarib Ro'zboy Hojiga e'lon qildi. Tilingiz ko'p bo'lsin. Jamshid Jasur ikkovini berdi. Kelmagan chiqaramiz. Yering ko'lmas polvonniki. Halol, hatto halol qildi. Yakki bo'lmas, yakki. Sen nima uchun Samarqand viloyatida bizlar mana shu oqsoqollarni odam ajratyapmizmi? Bor so'raqasan zotini berilyapti. Nega sen uni ham gapingni yeyishtirib o'tsan unda? Rahmat. Ikram shashlikka meni o'zingiz bering. Hozir e'lon qilaman. O'rtoqlar, jo'rlar bo'lon. Yerdan bir kelinglar. Jasur Nurobod, O'tkirjon, sizlar bir keling. Jamshid Surxondaryo. Bir ajrayib Samarqand Jasur polvon Samarqand Nurobod tumanidan. Chap tomonimda Surxondaryo Jamshid polvon. Polvonlarning zoti bir sarka $100. Samarqand viloyat, Pazdarg'am polvon, Temirxo'ja elidan Joyron polvon, 70 kilo vazn chempioni, raqibi Siyo Jonibek polvon. Polvonlarning zoti bir toy $50. Kurashib yiqitib olasizlar. Necha yo'q Ro'zvoy? Men abzatilni Alloh kuch quvvat bersin ikkalangga. Allohu akbar. Kurashtiradi. Hakam yonimizda. Farq. Ro'bekjon o'zingizdan yiqitib olsin. Bu tovoq polvon. O'yinchoq zot emas. Ibrohim polvon ham, Abdurazzoq polvon ham. Kuchiga sharif turaqa kurashyapti. Qolyapti o'rtaga. Keyinroq turinglar. Ey hurmatli olomon xalq va xaloyiq, bugungi kram shashlik kurashi qanday bo'lyapti? Qanday baholaysizlar? Ey rahmat. Kundalikda og'aylar 6 baho edi, kram shashlikka 6 baho ketdi. Rahmat. Kurashmagan polvonlari mana yoshlar polvon o'tiribdi, keylar. Konkret zot qo'yib beraman. Keyin qani bitta qo'li kurashmagan. Kim bor? Yoshlar qo'li turib tursin, Hoji aka bo'pti. Yaxshi zot qo'yamiz. Kim kurashmagan? Yoshlar tur. Tur. Qalqon qilib kelib turibdi. Qo'shrabotda Muhammad Alisi Ro'zboy yoshlar polvonni tog'i bor, seni tog'ing bor. Qo'shilib ketadi. O'tkir qani o'tkir. Ro'zboy polvon Qashqadaryo Jonka, Zotlaring to'y. Ro'zboy hoji akamni aytganidek adolat bilan kurash. Nechiya yo'q, men aytganman. Bunday xalq biladi. Yigitlar otalari ham tuproq tinnalab topilgan pul, peshona teri bilan. Shu inson mana bu yerda oqsoqollik qilgan O'zbekiston chempioni bo'lgan polvonlarni hammasiga tursin подарка si bo'lib qarag'aylar zikr etib yorimizga keladi. Ro'zboy hoji keling. Rahmat. Men o'qiyotgan og'aylar Akram shoshib o'zi chiqib yelkalariga yopadi. Akram aka keling. Xulosa, vaqtida chempion bo'lgan o'rtoqlar o'sha elda Ikrom polvon Nurulloyev Angliya chempioni bir yonimizga kelsin. Ikkinchi Ro'za hoji akamiz raislarimiz qancha to'ylar qo'ygan ekanlar, hurmati bor. Ro'zboy hoji akamiz ham bugun chiroyli bordi, bitta bitta qolsak, qo'llar Ikrom aka qo'llar kelaveringlar. Uchinchi Nigmatov mana yonimizda og'aylar mana bugun 300 dollar qo'ygan. Temurxon To'rayev nishonboyimiz, Jo'rabek Polvon Qarshiyev, Jo'rabek jon hakamlik qilyapti. Zikr etgan sonlar kelsin. Halollar osh bo'lsin. Jangga bo'lgan ko'rinma Samarqandda adolatdir. Bosib bo'ldi. Biz zikr etgan odamlar Ro'zboy hoji akamga kelsin. Ana rahmat. Zotni bizlar toptiramiz. Yaxshi, ikkovini qo'yasiz. Oriyatlar or ota-bobamiz davridan bo'lgan. Ha, Janubiy polvonlar el ichida keng aka, el ichida. El sizga hurmat qilib, kiringiz ko'p bo'lsin hoji aka. To'ylar muborak. Ro'zboy hoji akamizga bugun davraning nihoyatda chiroyli bo'ldi. Jo'rabek Nodir Nodir qara. Nodir aka. Qara akamiz. Hurmati bor. Faqat tezlashamiz. Ana hurmatli mehmonlar, ishlashlarni ko'rganimiz, hozir ishlashni e'lon qilamiz. Pastdarg'om tumanida Javohir polvon chap tarafimizda Qashqadaryo viloyatidan Qahramon polvon. Yaxshi kelgan bo'ldi. Polvonlarga zoti bir toy usti 100 dollar. Hatto halol qilib yiqtasizlar, Alloh kuch-quvvat bersin. Bel avzatil oxiriga borganda belga yo'q degan bemalol davrani To'ldi. Hurmat. Yashang. Og'aylar usul kelsin. Alisher Samarov. Bitta safar deganimiz ham olsin. Jo'rabek, qo'llab bittasi jig'ildim deb hisob ayda bo'lar. O'rtoqlar navbat birinchi davramizni to'g'rilagan Botir Ali o'rtoqlar ko'rib turibsizlar, Temur polvonga navbat kelyapti. Avtomobil O'tkir Nigmatov kurashtiradiganlar yakka tartibda. Faqat osoyishta tomosha qilasizlar. Qani qishloqni polvonlari bo'ldimi? Kurashasizlarmi? Zo'r bormi, zo'r? Qo'lakkalanasizlar. Qo'lana. Azamat polvon kelsa Ro'zboy hoji aka. Bu Azamat chaqirdigan dijam. 589 Lasetti yo'ldan salgina olib turar ekansiz. Olishasiz. Toshkentga 01. Kim kurashmadi? Katta bag'allarniki kurashmang, haligi bormi? O'pkalamanglar yetkaz, qo'yib bermadi deb. Kurashasanman, lupa chiqsa. Azamat polvon kelsa, Azamat polvon. Ha? Lupaga. Azamat polvon yonimizga yo'qlab ketdi biroy. Ta'lim topinglar. Bir priyabishat. Kim bo'lsa. Qiyomat kelgan shuncha masofa. Samat polvon taslim bo'lgan bir ko'rsang. Ha, bu jig'itlar. Rahmat Azamat. Ha, ya, jig'itlar. Ya, yo'q, solmaz o. Nima gap? Abdurazzoq, ey Abdurazzoq, Abdurazzoq, hakami bor, hakami. Jo'rabek. Jo'rabek, nima gap, Jo'rabek? Nima deysiz? Keldimi? Boshida aytgan bo'lsalarim beringlar. O'zbek og'aylar, oqsoqollar kelishgan ekan, Abdurazzoq polvonga hozirgi aytilgan. Boshida aytgan ekan sudya, bir yonboshga beraman degan ekan. Sudya aytyapti, bir yonboshga beraman dedim, halol deyapti. Men hech men o gapni men Ibrohim men chiqarganim yo'q, to'g'rimi? Jo'rabek aytyapti sudya. Yonboshga pishgan. Boshda aytdim ikkovida. Bir yonboshga beraman deb rozi bo'lgan ekansizlar. Buni aytdim mikrofonga. Bir soat olishdi, bo'ldi, halol uniki. Men aytdim, men halollik. Men boyagi Mana yoqqa olib kelmabdi. Biz ekranlar oldi bo'lsin. Besh bolalar ko'ngil kerak dedik. O'rtaga temir polvon Botir Nigmatov. El kursi bu avtomobil o'yinchig'i emas bu. Bu sarqaya ho'kiz emas bu. Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi, kerak bo'lsa elektronga ham yuradi. Ustida bir kilami bor. Bir gaz plitasi bor. Elektro pechi bor. Bir adyoli bor. $100 bor. Halollar pok pokiza. Siz qaysi burchakda? Yonboshimga o'xshaysiz meni. Bo'lish yo'q, ajratish yo'q. Nima gap bo'lyapti, nima gap? Oq qalpoqcha o'tiribdi stolda. Tushuntiryapti. Ikkinchi toyoqda haqorat Nima bo'lyapti, xalq? Halolmi? Kurashada polvonimiz qahramon polvon Javohir polvon. Davraning ikkinchi toyog'i tor. Nima bo'lyapti? Ilgarilangan tor. Izzatga berib ketadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Izzatga deyishdi, bizga deyishtirgan bo'lyapti. Biz aralashib bo'lsak, bizni kerak bizga. Karim aka beradi. Nigmatov gapiradi, Nigmatov. Chempionlar gapiradi, shuning uchun aytadi, men boshida aytdim, tepada Xudo bor. Xudoga qarab ish qilgan, birovni xalq nima deysizlar? Hozircha yurtning hamma yaxshi ro'zg'orlari Qashqadaryo viloyatiga o'tdi. Halol. Chunki peshona ter bilan yiqqan haligi halol esa mana halol. G'irromlik yo'q, nechiya yo'q. Yashang hojaka. Shomurodov san'at nomidan 100 ming so'm solib ketdi. Muhammad Hayot. Qo'shrobatda Muhammad Alisi tur. O'zini hojaka yonida. Zotim aniq. Jangga bo'lgan istagansan. Jangga bo'lgan Samarqand viloyatini polvonni yetib oldi. Yo'q, hali kurashyapti. Yo'q, hisoblasi. To'xtadan keyin Qashqadaryo Qamoshi Botirali polvon. Samarqand viloyati Samarqand shahri Oqmochit Temir polvon. Bir to'y ustida maydonchilari cheksiz. Norozi bo'lib ketyapti. Ya boya bola yig'ildi-ku. Ya yig'ilgan yo'q edi, noto'g'ri. Bir soat olish. Noto'g'ri. Bir jonbosh bo'lsa ham halol deb aytyapti. Hech kim rozi bo'lmaydi-ku, yutqazgan rozi bo'lmaydi. Halol deydi. Boshqalar ham olishdi. Jig'illi aka. Qayerda ekansiz? Biladi, biladi. O'rtada bitta ega qo'yib qo'yibdi. Shu boshimni ko'ryapti. Qarab turaylik. Kim bekor sudyalardan? Sizlar uyga turinglar, Ibrohim. Tur, xalq ko'rmayapti. Ana Muhammad polvon Janubiy tibbiyotda Ro'zimboy hoji akam. Muhammad Ali polvon o'zimizni Samarqand Qo'shyabot. Qashqadaryodan Jonibek polvon. Polvonlarning zoti bir sarka, bir gaz plita, bir katta gilam, ustiga 200 ming pul ham bor. Halollab Alloh kuch quvvat bersin, necha yo'q. Kurashasiz. Ana endi qo'shiqda yashtaga Ikkita ko'kka qarab. Bormanglar bekorchi. Mashina berishimiz kerak. Bolalar Mo'minobod Asqar polvon. O'zini talab qilgan polvonga hammalaringiz o'rtoqlar, Surxondaryo viloyatining polvoni Adham polvonni xotda halol yutibdi. Urgut tumani uchun Mo'minobod uchun bitta gulduros qarsa. Qayerda? To'yda. To'ymi? Viloyatdagi Samarqand chiqsinlar. Davrani 4-tamomi. Asqar polvon Surxondaryolik Adham polvonni hatto halol urdi. Yetibdi. Zoti bir to'y, bir gilam, bir elektropech. Bosh bo'lsin Asqar polvon. Keringiz aka. Bir yonimda birovlar qira aylanib xodimay jazo bo'ladi, qahramon polvon Javohir polvon. Hali jeshtirmadingmi? Ha, bo'ldimi? Jayam aniq bo'ldimi? Hoji aka, ey Hoji aka, Sanjar polvon Asqar polvonga ismilatda izmlar uyg'oq yig'ilgan bolalarimiz. Agar zotimizga kiramiz olyaman yetkazsa. Bular qaytmas. Olishar sizga. Dilshod akani ko'rgan Yaxshi, yaxshi. Hozir musobaqasi bilan trener o'zi olishar bittasini deydi. Rahmat. Chiroyli. To'ydadir ekan. Avtomobilga chiqdi. Zokir qani Zokir? Ayla. Turibsizlar kurashdan Sanjar talab qildi-ku. Ayta ko'rasa mashina shunday Olishlar qo'yib qoldi. Surxon Bilvon tomonida Surxondaryodan Yashnar polvon. Chap tomonida Samarqand Pastdarg'om tumani Firdavs polvon. Polvonlarning zoti bir sarka, bir gilam, katta gilam, bir gaz plita, ustida 300 ming O'zbekiston so'midan. Yashang, Hoji aka, yashang. Halollab pok pokiza qilib olasizlar, necha yo'q. Rahmat. Yashang, yo'lingiz yashang. Marhamat, kirasiz endi. Polvoningiz bor. Ana shuni jo'rab kiraydi. Mahalla polvoni 900ga. Ana Javohir polvon qahramon polvon birovni kiradi, jazoga qo'yib tashdi. Cho'zmay nima qilsin? Kuchi bo'lsa jig'itadi. Moshina bo'lib olmaydi. Bo'lyaptimi? Boshqa bo'laveradi. Senga ichada aroqmidi? Ikki piyola, ikki piyola ichib ol. Ma'lum quyish deyishmi? Ularni mehnatini pichoq bo'lyapti. Pichoqqa ko'nmasa shunday bemalol chiqib ketaversin, zotini olib kelib ber. Boshida hammasida kelishganmiz. Endi boyagi necha yo'q, necha. Gap bitta. Yashash. Hoji aka, mana shu Sherbek bolam Samarqandda qancha kurashganda o'zini maydonchasi 54 ta bosh tortib kurashadi. Shu yil ham shu yerda ketmasini e'tibor qilingizlar. Baliqtiga. Biz haq. Ne kattasi? Ko'rdim mana so'kda qiladi. Shu uchun pulini ko'rdim. Dastlab shu uchun shu bilan chiqay deyapti. Hamma baliqtiga bu hisobga oldi. Bir kunda bir jilla bo'lsa ham bitta ko'radi. Bir marta. Bekor bormas, biroq ish bo'lyapti. Azamatlarga zarar etib qo'ysin qo'lingizga. Hayronmaydi Hoji. Chap tomonimda Surxondaryo viloyatidan Sanjar polvon. O'ng tomonimda Azamat polvon Andijon. Zoti bir sarka, bir elektropech. Kebinim 300 ming qilib beringlar, 300 ming usti. Bormaydi 300 ming usti. Bular bittasi jig'ildigi boya bekor qildi. Ha, bekor qildi. Endi ehtiyot bo'ladi. Undan kurash mazasi qilmaydi. Jig'ilmaydi. Haligi ehtiyot bo'laveradi. Haligisini bilib qoldi bir-biri. Birinchi martasida boshlasa, Bilib qoldi. chiqib qoladi. Sanjar. O'zimga charchaman. Shu moshinma shu. Ha, ular Bittasi o'tirib, o'tirib kurashyapti. Ana sen bekor arqa sari bilan yakka ekan. Ana shunday. Ana shunday. Sherbek polvonga bitta qani nima bo'layotgan? Ana yelkadan halol halol. Pazarxon polvon Temur asli daraja qo'ydi. Yozinglar. 1-2. Halol yarim. Halol sudi yaqin. Sanjar polvonni qurolini ko'rsatasan. Javohir bilan qahramon bilan zot biror Mani otini hali Bokirga o'xshab polvonni otini bilaman. Hozircha Samarqand viloyati Qashqadaryo viloyati ichida. Bittasi Ana. Yo'q, yig'ilib turib yo'q deyapti. Sakrava. Azamat Sanjar atolarning Amshur. Birovga polvonlarimiz gazaga qolib bo'ldi. 25 minut kurashdi. Sportga kerak emas. Boshlangan yeri xotini shunday bo'lyapti. Ancha qildilar. Qoralma. Bir bilan bilan Zulfiyani nimasi. Nima bo'ldi? Havoda aylandimi? Ha? Havada ko'rinsak, Qoch, qoch. Pazarxon Tumon Moskva elini javohirlar egarlangan otini oldi. Xo'p. Ustida $100 bor. Yashashin. Amin. Bo'l. Nima bo'lyapti? Bag'i hammasi halol halol kelyapti. Yana Qashqadaryo yigitlariga kattakon. Qo'ynab ketinglar. Nima qilib xalq? Ha? Hamma O'zbekiston yili Qashqadaryo, Samarqand, hamma musulmon Ishla, to'xtatma, до конца. Tirik kerak emas bizga, tirik. Bu elni puli. Bu misqallar to'ppa. Ana chopqishlasa bo'ladi, tashkasi bor. Tashlab turadi. Rahmat bo'lsin. O'zbek hojiga qoldi. Haqiqatan havodan hoppa holon aylantirib uribdi. O'tga to'xtadim deyapti. Eshitdingmi? To'xtadiganni. To'xtatib aytib, haqini. Lekin tepada Xudo bor, men Xudodan qo'rqaman. Mana buni haligi ana shunday. To'xtatib aytdim deydi bu. Ya'ni o'zi javob beradi Alloh taolo. O'tiradi, o'tiradi. Suriya Timurga hokim kerak. To'xta. Tushunarlimi? Bu shuning uchun avtomobil. Ha, ulardimi? Bo'yalari nima qiladi yoqda? Qani qishloqda, qishloq tomonlari ketadi. Ha, bittasi kitob qoldi. Sarka. Sarka. Qishloqni katta polvonlari Berdiyor polvon bilan Jahon polvon zoti bir tana, bir ho'kiz, tanani o'rniga ho'kiz qilaylik, bir gaz plita, bir katta gilam. Halollab olasizlar, halollab. Necha yo'q? O, davay. Berma, Sanjar, berma. Ataka, ataka. Qani sevdik. Olishyapti, shunaqa qarang. Ha, bo'yabmiz. Ular ko'p kurashda o'zi ancha o'tirib qolgan. Berdiyorni ham kuchi yetmaydi, imarlashni boshladi. Zo'r solib qo'ydi. Qani qishloq polvonlari? Ha, o'tirdi. Bittasi o'q, bittasi jangchi. Hocaga e'tibor qiling, rahmat. O'ng tarafimda Asadbek polvon, past polvonni. Chap tarafimda Sherbek polvon, Qashqadaryodan. Bu ikkala polvonni solimi bir gaz plita 500 ming bor. Ikkovi ham qishloq. Mana qishloqni katta polvonlarga qo'yilgan tovoqni bir ho'kiz, bir gilam va bir gaz plita va Uzova. Ana shu. o'shani mana Berdiyor polvon yiqitib halollab oldi. Solimini beringizlar mana. Mahalliy polvonlardan, katta polvonlardan. Muncha bo'lgancha qutulmasdi bu yerda. Chaynab bergan narsani debman. Ay, tanani shaqa chiqib olaver desa. Birodar, keyin mana shu yerga Qashqadaryoga keldik. Bitta sport, bular hammasi. Mana polvon. Ayla to'na mashina ustida. Ho'kiz. Golga chiqdi. Ana halol. Ana halol. Mana Bu yerida birinchi to'lqin. Bir gaz plita 500 ming pulga Qashqadaryodan Sherbek polvon halollab oldi. Halol bo'lsin. Seni Qashqadaryoga beraman degan to'ylarda tomosha qilamizda. Seni hakamlaring unday bunday deb qo'yadida. Mana qolaman. Seni kerak emas dedi. Mana kurashasiz. Gaz plita ham bering. Gaz plitasini bering. Qani birinchi tovoq polvonlar qanday bo'lyapti? Bugun polvonlar. Ko'p aylanmangizlar, olishingizlar. Mana ho'kiz. Endi polvon. Hayda gallan ekan, gallan ekan. Hey, chekkaga chiqingizlar, ey polvonlar. Chekkaga. Hakam bor. Avtomobil servis qilyaptilar. Kim bo'lishga qatnashadi? Hakam yo'q deyapti, hakam yo'q deyapti. Hammasi Botir polvon Samarqanddan Temur polvon. Ustida yana qo'shimcha solimlari bor. Ana shunday. Ustiga bir gilam, bir elektropech, Давай, давай, sakrava. gilam, elga to'y beraman deb mana ko'ryapsizlar, halol yig'ilgan hamma narsa halol ketyapti. Ko'ryapsizlar, olib qolish, boshqa narsa yo'q. Birinchi tovoq ham xuddi shunday bo'ladi. Bunday to'ylarni ko'p qilish nasib etsin. Karimboyni ham o'g'illar ularga qarsak guldiraz qarsaklar. Shunday yilga ko'p kurashli to'ylar qilib berish yarashaversin. Mana Farid domla kurashchilar kurashyapti, qizg'in davom etyapti erdim. Birodarjon, birinchi tovoq zapravka qilsin, qo'yasizlar aka. E'tirozga chiqyapti. Sattor jo'raga yaqinlashing. Ishla Sanjar, ishla. Kurashingizlar ey, polvonlar. Mana o'rtoqlar, nebir polvonlarni qilsangiz, buni hech hazilcha iloji yo'q ekan. Qani endi Ikrom polvon Nurullayevich, qani O'tkir Salyomov, qani o'g'illar Samarqand kurash polvonlari, uni hech imkoniyat yo'q. Qani Temurxon To'rayev, qani To'lqin aka. Ana deydi. Vaqtida tamaki chekkan og'aylar kartoshka ekkan. Kerak bo'lsa Samarqand viloyatining tumanlariga mardikor ishlagan, aniq halol qildi, halol bo'lsin. Avvallar bir. Yo ko'rib endi bunday. Biz boshida aytuvdik, Temir, sen Samarqand o'zimizniki, bu mehmon. Hamma joyda kurashib kelyaptilar. Timur yana seni aytaman. Tur. Kelar o. Mana ikkita polvonga o kurashib ketsin. Boshimni ancha-muncha qo'ymay, Ha, qo'yma qo'yma. Кир до конца! До конца, chuqurni, давай! Quloq qo'ysa emas. Degan. Давай, давай. Ey aka! Ey aka, до конца olishdan olishadi, до конца. Bega biz to'g'ri kelmaydi uni. Ey. Maktab tuzalmalari o. Ey, rais. Yurish yo'q, chiqinglar. Ulg'on 25. До конца kurashtirgan, до конца. Keldim ekan. Keldim ekan. Begmatov Rashid aka chempion. Nima bo'lyapti? Bu ijozat emas. Endi ketdi, endi ketdi. Jazo. Avtomobilda bir narsasi bor. 25 yigit 92 yigit ichida. Harakat bo'lmasa bu ishlab turgan bilan bir natija chiqmaydi.